Әлі оқшауым яқшылар, менің үртім телеканалда Gapring Talk Show-сы. Дүния глобал IT базарыда еллік айланма мабылағылар елден елге ашып бармақта. Яны глобал иқтисадиятта IT сахасының ұлышы 2023 елді 4,8 триллион ақш долларыны тәшкіл еткен болса, 2024 елді 5 триллион ақш долларыдан ашып башарат қылынмақта. Рыважланген давлатлар, масалан, ақш, Сингапур, Джануби, Корея кабы, davlatlarda faoliyat yuritayotgan IT kompaniyalari yiliga milliardlab dollar miqdorida foyda olishmoqda va eng muhimi 100 minglab odamlarni ish bilan ta'minlamoqda. Va aynan IT mavzusi bizning bugungi Gapring Talk Show'mizning muhokama markazida. O'zbekiston 2030 strategiyasida mamlakatimizni mintaqaviy IT hubga aylantirish maqsadi belgilangan. Bu davlat boshqaruvi va sohalarni raqamlashtirish, aloqa infratuzilmasini yaxshilash, IT ta'limni rivojlantirish kabi ko'p omillarni talab etadi. Xo'sh, bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda? IT sohasini O'zbekistonda rivojlanish tezligi qanday? Sohada qanday muammolar bor? Shu va shu kabi masalalarni muhokama qilish uchun bugun studiyamizga mutaxassis va ekspertlarni taklif qilganmiz. Bu mavzuda ularga bugun gapiring deya yuzlanamiz. Dastavval soha rivoji bilan bog'liq raqamlar bilan tanishamiz. Vaqt 2017 yilda yurtimizda IT kompaniyalar soni 147 ta bo'lgan bo'lsa, hozirda 1600 ga yetgan. Ish o'rinlari ham qisqa vaqtda 10 barobar ko'payib, 24 mingtadan oshgan. 2017 yilda 600 ming AQSh dollari bo'lgan eksport hajmi joriy yil yakuni bilan 344 million dollardan oshishi kutilmoqda. Bu ko'rsatkichlar bugungi kunda bizni imkoniyatlarimiz uchun yetarlimi? 2017 yilda boyagi infografikada ko'ringandek 600 ming dollar eksport bo'lgani, mana sohaga davlat rahbari, umuman hukumat tomonidan berilayotgan e'tibordan kelib chiqib, 2023 yilda bu 344 million bo'ldi. Bu salohiyatni ko'rgandan keyin davlat rahbari bu yil bizga bu ko'rsatkichni endi 1 milliardga chiqarish haqida topshirig'i bo'ldi. Harakat qilsa, odam baribir erishadi, chunki bu yo'nalishda hozir birinchidan davlat o'zi hamma yo'lni ochib beryapti, ikkinchidan yoshlarni qiziqishi katta, uchinchidan mana yaratilgan imtiyozli tufayli chet el kompaniyalari kirishi ko'paygan hozir. Ular bilan birgalikda bu natijalarga erishamiz. Hozirgi yaratilayotgan sharoitlar bu zo'r, lekin eng tigidagi baribir muhim negizi desa bo'ladi, bu inson kapitali. Bunda ko'ryapmizki, IT sohasidagi mutaxassislar soni ham oshib bormoqda. Nafaqat bu yoshdan orasida, balki biz ko'ryapmizki, o'sha IT soha shunaqa jozibador bo'ldiki, demak, ota-onalar ham qiziqib, farzandlarini shu sohaga berishyapti. Bu juda katta yaratilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib, chunki mana oldin qaraydigan bo'lsa, juda kam edi. O'sha IT akademiyalar ham, IT maktablar deymiz, IT universitetlar. Hozir bular soni ham ko'paygan. Umuman kompyuterga qiziqishim odam tufayli bo'lgan deb ayta olaman, chunki o'sha 9 yoshlarimda menga Fujitsu'ni, o'sha noutbukini sovg'a qilgan, o'sha birinchi o'zim noutbukim bo'lgan va shu orqali va kompyuterga umuman qiziqishim boshlangan. Mana IT sohasiga kirib kelishim kollej paytlarimdan boshlangan. U payt hali IT o'zi nima, unda qanaqa sohalar borligini bilmasdim. Texnika institutida global muammolarga yechim topib, dastur yaratish kerak edi va o'sha konkursda qatnashib, bitta dastur orqali global muammolarga yechim topish mumkinligini ko'rib, IT sohasiga qiziqishim ortgan va shu sohada davom ettirishga qaror qilganman. Mening nazarimda buning jozibadorligining sababi yuqori haq to'lanadigan kasbga aylanganligi. Menimcha buning uchun ortiqcha targ'ibot shart emas-da, shuni o'zi aytib turibdi, ya'ni qiziqish bir paytlar haligi sportchilar olimpiadada kelganda har biriga masalan 200 million 100 milliondan taqdirlanganida ommaviy sportga jalb qilish boshlangan qishloqlarda bolalarni. Ko'rsa, ya'ni o'rnak olib shunga intilish kuchayadi-da, vali manfaatdorlik qancha yuqori bo'lsa, shuncha ommalashadi. Bitta narsa aytsa bo'ladi, masalan, buni yo'lga qo'yish uchun katta xarajat kerak emas, alohida zavod, alohida fabrika, infrastruktura kerak emas. Bu yerda asosiysi internet kerak, yaxshi noutbuk yoki yaxshi bitta kompyuter kerak va voyaga aqlli bola kerak. Ya'ni IT ko'nikmalari bor, hamda chet tilini biladigan bo'lsa, bemalol o'sha ota-onasini bag'rida o'tirib 2000 dollardan ko'p oylikni bemalol topa oladi. Bu yerda eng qimmat
resurs bu aqliy salohiyat. Qo'shimcha qilib aytish kerak, bu natijaga erishish uchun davlatimiz tomonidan bir qancha imkoniyatlar yaratilgan. Misol uchun aytadigan bo'lsak, IT parkda agar hozir xorijiy IT gigant kompaniya O'zbekistonda filialini ochib, o'z faoliyatini boshlaydigan bo'lsa, ularga bir qancha imkoniyatlar yaratilgan. Jumladan, ular to'liq soliqdan ozod qilinadi. Xorijiy kompaniyalar O'zbekistonga kirib kela boshlagandan keyin bizdan bo'ladigan asosiy talab bu ularga yaxshi sifatli kadrlar yetkazib berish bo'ladi. Bu bo'yicha ham bir qancha normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Ularda orasida agar yoshlar IT bo'yicha til sertifikatlarini qo'lga kiritadigan bo'lsa, jumladan C1, ya'ni 7 IELTS 7 dan baland ball oladigan bo'lsa, ularga xarajati to'liq qoplab beriladi. Bugungi kunda ko'pchilik yoshlar o'ylashadiki, yuqori daromad topish uchun albatta bu chet davlatga borib ishlash kerak deyishadi. Agar yoshlarimizga bugungi kunda IT va xorijiy tillarni yaxshi egallasa, O'zbekistondan turib ham daromad topishi mumkin. Vazirlik mas'ulining aytishicha, bugungi kunda IT mutaxassislari o'rtacha hisobda bir oyda 300 AQSh dollaridan 3000 AQSh dollarigacha daromad topishmoqda. Ya'ni talabgorning IT borasida professionalligiga hamda ingliz tilini bilish darajasiga qarab oylik maoshi oshib boraveradi. Aytaylik, misol uchun, ya'ni yoshlarimizning IT sertifikati bor, IELTS bor, 5.5. IT istedod.uz degan portal bor. O'sha yerda xalqaro IT sertifikatlar ro'yxati e'lon qilingan. B2 va undan yuqori sertifikatga ega hamda xalqaro IT sertifikat o'qimoqchi bo'lsa, u necha pul turishidan qat'iy nazar barcha xarajatlar qoplab beriladi. Bugungi kunda O'zbekistonda chet tilini yuqori darajada biladigan 10 ming nafar yoshlarga ehtiyoj bor. Yil oxirigacha esa bu ehtiyoj 70 mingdan oshishi kutilmoqda. Shu sababli ham 2030-yilga qadar 300 ming nafar IT mutaxassislarni tayyorlash va ularni ish bilan ta'minlash belgilangan. Yaqinda vazirligimiz tomonidan so'rovnoma e'lon qilindi. IT-ga qiziqadigan yoshlarimizga xorijiy til sertifikatiga ega bo'lsa, ularni bizga ish bilan ta'minlashga, yuqori daromad topishga biz yo'naltiramiz, yordam beramiz. So'rovnoma natijalariga ko'ra 6000 ga yaqin yoshlar ariza topshirgan. O'shalardan eng quvonarlisi 33% ayollar tashkil etadi. Daraja bo'yicha qiladigan bo'lsak esa 70% dan ortig'i B2 darajaga, qolgan foizlari esa C1, C2 darajadagi yoshlar tashkil qilinmoqda. Ushbu yoshlar endi o'zlari istagan IT kurslarda bepul o'qishlari yoki bu sohada mutaxassislikka ega bo'lganlari yuqori daromadli ishlarda ishlashlari mumkin. Men 3 yilda bir marta Google'ning boshqaruvida falon o'zbek yigiti ishlayapti yoki Microsoftda falon dasturchimiz mehnat qilyapti degan yigit qizlarimiz haqidagi maqolalarni 3-4 yilda bir marta ko'rish niyatim yo'q. Men har yili kamida 3-4ta ko'rgim keladi. Chunki falonchining klipi 28 million marta ko'rildi degan xabarni biz har kuni o'qiymiz, lekin IT mutaxassisimizning qanaqadir natijaga erishgani bu juda kamdan-kam chiqadigan narsa. Vaholanki bunga imkoniyatimiz bor. IT aynan mana shu soha bundan bir necha yillar ilgari kelajakdagi eng serdaromad kasblardan biri bo'lishi aytilgandi va ushbu so'zlarning isbotini biz bugungi kunda ko'rib turibmiz. Aytishimiz kerakki, xorijdagi nufuzli kompaniyalar, xususan Apple, Amazon, Microsoft kabi kompaniyalarda o'zbekistonlik yoshlar soni ham talaygina. Hozirda iqtisodiyot bo'yicha tahsil olayotgan Rustambekning niyati kelajakda xorijning yirik IT kompaniyalarida ishlash. Negaki aynan mazkur soha orqali bugun yaxshigina daromad topayotgan o'zbek yoshlari soni yildan yilga oshib Microsoftda men juda ko'plab sertifikat olganman. Microsoftda eng asosan pastudash va hamda axborot xavfsizligi bo'yicha yo'nalishlarni bilaman, chunki o'zim o'qiganman. Axborot xavfsizligi hozirda har bitta saytda kiritilgan va kelajakda biz buni hammasini takomillashtirmoqchimiz. U IT bilan shug'ullanishni 2 yil oldin boshlagandi va o'tgan davr mobaynida suhbatdoshimiz o'zining bir nechta startup loyihalarini ham ishlab chiqqan. Boshlang'ich dasturchilar bo'ladigan bo'lsa va chet tili, ingliz tillarini yaxshi biladigan mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, 500 dollardan ish boshlasa bo'ladi. O'zbekiston sharoitida 5 million, 6 million oylik maoshi boshlanishiga yomon emas. Mana 2000, 3000, 5000 dollargacha oylik oladigan injenerlarimizga hammani yetib chiqyapti. We have a program at IT. Bizning IT birlashmamizda bir qancha yangi loyihalar bor. Ular natijasida o'rtacha 50 yoki 60 nafar yoshlarning bilimlarini oshirishimiz mumkin. Bundan tashqari aynan Microsoft, Amazon, Tesla, Apple kabi dunyoning eng yirik kompaniyalaridan mutaxassislar jalb etiladi va ular o'zbek yoshlari uchun master class darslarini o'tkazishadi. Mana shu darslar mobaynida ularga qanday qilib ushbu kompaniyalarda doimiy tarzda ishlash, qanday qilib o'z malakasini oshirish bo'yicha tushunchalar beriladi. Bugungi kunda raqamli texnologiyalar deyarli har bir sohaga kirib borayotgani hech kimga sir emas. Aynan shu sababli ham yoshlarni IT-ga qiziqtirish, malakali dasturchilarni tayyorlash muhim masala.
Google'da, Amazon'da ishlayotgan inxani bitiruvchilarimizni, tatu amitini bitiruvchilarimiz bor. Ular talaygina, lekin nimagadir ular haqidagi xabarlarni ko'rilishi juda ham past. Yaqinda bizda shunaqa andijonlik bir qizimiz o'z otasiga mashina olib beribdi. IT-chi qiz o'z otasiga mashina olib beribdi desek, uni shu xabarimizni ko'rilish ko'rsatkichi juda ham yuqorilab ketdi. Men o'zim shaxsan hayotimda kamlashtirishni mazasini, shirasini, shakarini totyapman. Ko'proq totkim kelyapti, to'g'risi. Aytaylik, oddiy mygov.uz yagona o'sha portal bor-a. 8 milliondan ortiq aholi va tadbirkor 570 turdagi xizmatdan foydalangan ekan. Foydalanib kelayotgan ekan. Ya'ni nechta xizmati bor ekan shuni deb men o'ylardim. 570 bu kichkina raqam emas aslida. Va bugun xayolimga nimadir kelsa, birinchi men mygov.uz'ga kiraman va aksariyat hollarda topaman o'zim xohlagan narsani. Vaqtim tejaladi, xarajatim tejaladi. Va bu menga zavq bag'ishlayapti, komfort beryapti. Fuqaro va davlat idorasi o'rtasidagi munosabatlarda shaffoflik va qulaylik ta'minlangani uchun aholining yiliga o'rtacha 30 milliard so'mdan ortiq mablag'i tejalmoqda. Yangi elektron xizmatlarni rivojlantirish manbasi bo'lgan idoralararo integratsiya platformasi orqali esa davlat organlarining 170 dan ziyod axborot tizimlari o'rtasida oyiga o'rtacha 700 milliondan ziyod axborotlar almashilmoqda. Hozirgi kunda 9 millionlab foydalanuvchisiga ega va 200 dan ortiq axborot tizimlariga integratsiya qilingan OneID yagona identifikatsiya tizimi tufayli bo'lsa, vazirlik va idoralarning axborot tizimlari hamda davlat xizmatlariga xavfsiz kirish ta'minlanmoqda. Ro'yxatdan o'tish bo'yicha esa elektron raqamli imzo, ID karta va mobile ID tanlovlari taklif etilmoqda. To'lov va hisobotlar, davlat boji va yig'imlar raqamli hukumatning yagona billing tizimi orqali avtomatik nazoratga olinib, 70 ga yaqin tashkilotlarning 500 turdan ortiq xizmatlariga oyiga o'rtacha 500 milliardga yaqin to'lovlar onlayn amalga oshirilmoqda. Raqamli hukumatning axborot tizimlari va resurslarini ishlab chiqishga qaratilgan texnik hujjatlarni kelishish, ular bo'yicha xulosalar olish jarayonlari esa yagona reyestrda avtomat boshqarilib, unda 177 ta tashkilotning 800 dan ortiq axborot tizimi ro'yxatga olingan. Mazkur tizim mavjud axborot tizimlarini takror ishlab chiqmaslikka asoslangan. O'zbekistonning ochiq ma'lumotlar portali yangilandi. Va unga 160 dan ortiq davlat idoralari tomonidan 20 dan ortiq soha bo'yicha 9 ming dan ziyod ma'lumotlar to'plami joylandi. Ijtimoiy himoya yagona reyestri tufayli aholiga nafaqa tayinlash va moddiy yordam pullarini yetkazish xizmati avtomatlashtirildi. Tez tibbiy yordamning murojaat manziliga yetib kelish vaqti 2 baravarga qisqardi. Raqamli bojxona, transport nazorati, shaffof qurilish, moliya va soliq kadastr kabi sohalarning raqamlashtirilishi ortidan fuqarolardan 100 ga yaqin ma'lumotnoma va hujjatlarning so'ralishi bekor qilindi. Odamlarning turli tashkilotlarga qatnab sarson bo'lmasligiga, davlatning ham, fuqarolarning ham vaqti va naqdi tejalishiga erishildi. Bu yil biz bu xizmatlarni 700 taga yetkazamiz. Xudo xolisi, mana o'tgan yilda oladigan bo'lsa 20 milliondan ko'p xizmatlar olingan shu portal orqali. Mana bu yilning o'zida joriy qilingan xizmatlarga qaraydigan bo'lsa, mehnatga layoqatsizlik varaqasini olish xizmati ishga tushgan, u 150 mingtadan ko'p foydalanilgan. 2022 yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining elektron hukumat reytingida mamlakatimiz 18 pog'ona yuqorilabdi, 69-chi o'rinda ekan. Xursand bo'ladigan bir statistika 2030 yilga borib ushbu reytingning 30 taligiga kirishga da'vogar ekanmiz biz hozir. Chora-tadbirlar ishlab chiqilgan bu borada, to'g'rimi? Mana shu chora-tadbirlar nimalardan iborat va bugungi kunda o'zini qanchalik natijasini beryapti? IT hub qilish uchun O'zbekistonda bitta maqsadi shu top 30 taligiga kirish. Top 30 taligiga kirish degani bu o'sha maksimalni bizda infrastrukturani yaxshilanishi, davlat xizmatlarini onlayn ko'rinishda taqdim etilishi, aholini human capital deydi, o'sha savodxonligini darajasini ham oshirish bilan bog'liq. Bu borada o'sha
davlat xizmatlarini 100%gacha elektron xizmat elektron ko'rinishda taqdim etish belgilangan. Undan tashqari hamma ijtimoiy obyektlarni biz yuqori tezlikli optika, ya'ni internet bilan ta'minlashimiz kerak, chunki tizim joriy qilsak, u joylarda internet bo'lmasa, u yerda foydalanuvchilar yoki xizmat ko'rsatuvchilar unga onlayn kira olmasa, baribir onlayn xizmat ko'rsata olmaymiz. Undan tashqari mana biz regulation.gov.uz degan resursni ham ishga tushirganmiz. Bu siz masalan qaysidir vazirlik idora hujjat tayinlagan bo'lsa, shu hujjat loyihasini ommaviy anaqa joylashtiradi platformaga. Siz 15 kun davomida kirib, har bir bandi bo'yicha o'zingizning munosabatingizni bildirishingiz mumkin. Soliqni to'lash uchun masalan uyimizdan chiqib borib, o'sha bir parcha qog'ozni olmasak ko'nglimiz joyiga tushmaydi. Borib, o'sha kassaga to'lab, o'sha plastik kartani beramiz, o'sha plastik kartadan yechib oladi. Xuddi uyda o'tirib qilishimiz mumkin bo'lgan ishni o'sha kassir shu ishni qiladi-da. Agar biz hammasi narsani shu ish qilsak, shunaqa qiladigan bo'lsak, o'zimiz qiladigan bo'lsak, aslida u yerda ko'p odam o'tirib ishlashiga ham o'ziga ehtiyoj yo'q aslida. Kompyuter savodxonligi deydi. Shunaqa bir tushuncha bor-da. Ingliz tilida digital literacy deydi bunda. O'sha butun dunyoda qabul qilingan bir konsepsiyalar bor. Ya'ni bunda o'sha bog'chadan boshlab, maktabdan boshlab aholiga demak, o'sha kompyuterdan foydalanish, xizmatlardan foydalanish, shunga o'xshagan narsalar kiritib borilgan. Bizda bu narsa bo'lmagan. 17 yildan keyin to'g'ri gapirish kerak, ya'ni 17-18dan keyin ITga e'tibor paydo bo'ldi. Davlatdagi o'sha olib borayotgan strategiya, ya'ni siyosat shunaqa to'g'ri yo'lga qo'yilganki, mana yoshlardan boshlanyapti. Ya'ni bunda agar biz hozir o'sha zaytotgan odamlar ularga baribir xohlagancha tizim qilib qo'ying, bormaydi baribir. Nimaga bormaydi? Qog'oz bo'lish kerak, pechat bo'lish kerak. Shu narsa ko'ngil joyiga tushmaydi. Ha, shu ani oldingi bir anaqa tizimdan qolib ketgan bir tushuncha borki, ishonchsizlik. Ishonchsizlik. Lekin kechirasiz, ITga pulim yechib oladi, lekin haligi kompyuterga kiritmaydi degan. Oldin bo'lganda hali kvitansiya tizimi davrida inspektorlar uylardan yig'ib kvitansiyani berganda, natijada u ertaga u ishdan ketgandan keyin 1 yildan keyin borganda otkallasiga qarshi chiqib kelganda odamlar kuyib qolgan. Mana shuning ta'siri bu. Biz masalan o'zgarishlarni e'tirof etamiz, rad etmaymiz, chunki raqamlar o'z yo'liga. Men shaxsan aytayapman-ku, oxirgi o'zimni hayotimda IT ning yoki raqamlashtirishning berayotgan menga manfaatlarini cheksiz sanashim mumkin. Soniga sanoqga yeta olmayman. Local to global degan tushuncha bor ekan bizda IT yo'nalishida aynan. Endi biz agar 5 milliardga chiqaradigan bo'lsak 2030-yilga kelib, buning uchun bizga xalqaro aloqalar muhim juda ham. Bu qanday yo'lga qo'yilgan? Xalqaro aloqalarni rivojlantirish qay darajada ketyapti-yu, nimalar kutyapmiz bundan? Raqamli texnologiyalar deyilishi bilan ko'pchilikning ko'z oldiga qiz bola emas, balki o'g'il bola IT mutaxassisi keladi. O'zbekistonda ilk marta tashkil etilgan Women in Tech xalqaro tashkilotining maqsadi ham jamiyatimizda qotib qolgan mana shu kabi stereotiplarni o'zgartirish, O'zbekistonda IT ga hamda raqamli texnologiyalarga qiziqadigan xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashdan iborat. 2030-yilga qadar yer yuzida 5 milliondan ortiq ayollarni qamrab olishni reja qilgan Women in Tech xalqaro tashkiloti bugungi kunda 48 ta mamlakatda mavjud. O'zbekistonda ham ushbu tashkilot o'z faoliyatini boshlashi ortidan endi O'zbekistonning eng chekka hududlaridagi ayollar ham IT bilan shug'ullanishlari, ularning startap loyihalari moliyalashtirilishi mumkin. O'zbekistonda ham ish boshlaganimizdan juda mamnunman. Bu jarayon biz uchun juda qiziq bo'ldi. O'zbekistonni bugungi kunda haqiqatdan ham investitsiyalar markazi deyish mumkin. O'ylashimcha, bu borada ayollar uchun ham imkoniyatlar yetarli. Bizning maqsadimiz IT industriyasiga yanada ko'p biroq ayol qizlarni jalb qilish. Biz ular bilan birga rivojlanmoqchimiz. Bundan tashqari ularga bilim berish orqali xotin-qizlarni kasbga yo'naltiramiz. Endi O'zbekiston ayollari ham IT va raqamli texnologiyalar yo'nalishida rahbar yoki menejer lavozimlarida ishlashlari mumkin bo'ladi. Tashkilot rahbari bo'lgan Ayumi Muraoki dunyodagi top 100 nafar yetakchi ayollar ro'yxatiga kiritilgan. U Women in Tech orqali IT sohasidagi gender tafovutini barqarorlashtirmoqchi. Buning uchun esa tashkilot tomonidan har yili turli loyihalar amalga oshirib kelinmoqda. Agar bir necha yil avval O'zbekistonda nima qilganda kontent kamroq bo'lgan bo'lsa, hozir bu kontent ko'paymoqda va bizga kelgan mehmonlarni fikri ham o'zgarib bormoqda. Keyin siz hozir yana 5 milliard maqsad haqida gapirib o'tdingiz. Bu bitta narsani tushunish kerak. 5 milliard maqsadga faqatgina o'zimizdan mahalliy
dasturchilar bilan erishish juda ham qiyin natija. Buning uchun albatta biz xorijiy mamlakatlar bilan aloqalarni yo'lga qo'yib, ularni tajribasini o'rganib, o'zimizda ham unicorn kompaniya deydi, ya'ni qiymati 1 milliarddan oshiq shunaqa gigant kompaniyalarga ega bo'lishimiz kerak. Va yana bitta narsani tushunish kerakki, O'zbekiston bitta juda katta yaxshi plus tarafi bu O'zbekistonda aholi soni katta sur'atlar bilan o'smoqda va u juda ham yaxshi kadrlarni yetishib chiqish uchun yaxshi source bo'lib vazifasini bajara oladi. Undan tashqari hozir kunda ingliz tilida ko'p yoshlar ingliz tilini xuddi ikkinchi tilni bilgandek biladi. Ya'ni biz shu ko'proq yoshlarga e'tibor berib, ularga shu ingliz tilini o'rgatib, chunki IT ingliz tilisiz bo'lmaydi. IT bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan har bitta yosh albatta ingliz tilini ham bilish kerak. Agar ingliz tilini biladigan bo'lsa, unga bir qancha yo'llar ochiladi. Hozir aytilgandek, o'zbek tilida ma'lumotlar kam. Agar qo'shimcha tillarni biladigan bo'lsa, u ingliz tilini, rus tilini bilish oqibatida uni o'rganish bo'lgan ma'lumotlar soni ham ortib boradi va uni bilim darajasi ham kengayadi. Yurtimizda so'nggi 3 yilda IT o'quv markazlari soni 300 dan oshdi. 1 million dasturchi loyihasi doirasida ta'lim olib sertifikatga ega bo'lgan yoshlar soni 1 million 200 ming nafarni tashkil etdi. O'tgan yildan boshlab xalqaro IT sertifikatlarga o'qish xarajatlarini 50%gacha qoplab berish yo'lga qo'yildi. 215 ming nafar yoshlar xalqaro onlayn kurslarni bitirib sertifikat oldi. Raqamlar chakki emas, kattagina, lekin yana bir masala bor. Xo'sh, bu yoshlarni, ya'ni bu sohada ta'lim olib mutaxassis bo'lgan kadrlarni ish bilan ta'minlash darajasi qay ahvolda? Mana shu o'quv markazlari ham, akademiyalar, universitetlardan soni oshgan. Biz mana ko'rishimiz mumkin, IT parkka birinchi navbatda kelayotgan rezidentlari, ya'ni adashmasam bu 2000 ga yaqin hozir bu rezidentlarning soni tashkil qiladi. Ya'ni bu oddiy kompaniyalar emas, bu ichida juda katta ulushi, demak, o'sha xorij kapitalidan asosida tashkil qilingan bir qo'shma korxonalar, ya'ni xorijiy kompaniyalar bular bu yoshlarni ishga olib, nafaqat bu yerdagi loyihalarga asosan, demak, o'sha o'zining asosiy ish o'sha qaysi davlatdan bo'lsa, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ladimi, yoki Koreya bo'ladimi, Yevropami, u yerdagi loyihalariga, demak, ishga olishgan. Biz ko'rishimiz mumkinki, mana shu yoshlar ular hozir shunaqa katta imkoniyatlar bu nafaqat O'zbekistonda, balki o'sha xorijiy kompaniyalarga ham ular masofaviy xizmat ko'rsatib, demak, katta daromad olish imkoniyatiga ega bo'lishyapti. Ismim Aziza. 1991 yil Toshkent shahrida tug'ilganman. Oddiy o'rta maktabni tamomlaganman. Freelansga qiziqib qoldim. Dizaynni sekin o'rganishga harakat qildim. Tekin Figma degan programma bor. Shu Figmani shunchaki o'rnatdim, YouTube'larni ko'rdim, o'rgandim, chet el bilan ishlashga harakat qildim. Qarasam, chet el bilan ishlash juda ham oson, chunki onlayn ishlaysiz chet el bilan. Chet el sizga zakaz beradi. Siz zakazlarni qilib berasiz. Hafsalam pir bo'ldi. O'xshirmikan deb o'ylab qoldim. Keyin bir ikkitasi yozib qoldi. Ishlaring chiroyli ekan. Ki, men bilan ishlagin deb. Shunaqa qilib, birinchi mijozimdan 4000 dollar ishlaganman. 2 hafta ishlaganman. Bu Fransuz davlatidan bo'lgan mijoz, qurilish kompaniyasi bo'lgan. Qurilish kompaniyasi uchun veb ilova yaratayotgan bo'lgan. Ham veb, ham mobil ilovasini chizib berish kerak edi. Shuni chizib berganman, tugatganman. Portfolioimni ko'rib, ishim zo'rligini, sifati zo'rligini ko'rib, menga ishonib, shu 4000 dollarlik ishni topshirgan. Portfoliosiz nima iloji yo'q. Portfolio chiroyli portfolioingiz bo'lishi kerak. Men shu narsani sezdim. O'zbekistonda frilanserlarning soni boshqa davlatlarga qaraganda kam. To'g'ri, qaysidir sohani zo'r biladi, zo'r programmist, lekin klient bilan gaplasha olmaydi, inglizchilarda muloqot qilish kerak-ku. U yo'q. Shuning uchun ham bizda frilanserlar soni kam. Katta loyihaga qo'l urmoqchimiz, ya'ni O'zbekistondagi kam ta'minlangan qizlarga shu IT sohasi bo'yicha bilim berib, ba'zilarini masalan kompyuter bilan ta'minlab, keyinchalik ularni shu o'zini o'zi band qilishi uchun imkoniyat yaratmoqchimiz. O'zini xarajatlarga pul topsa ham katta motivatsiya bo'ladi. Oilasida ham hurmati kattalashadi. Shuning uchun ham biz shu O'zbekistonni qizlarini qo'llab-quvvatlash niyatimizda bor. Xudo xohlasa, maqsadimizga erishaylik. Buni BPO deydi o'sha, ya'ni xizmat, ya'ni masofadan turib xizmat ko'rsatish orqali. Ya'ni bunda nafaqat axborot tizimlari ishlab chiqilishi bo'yicha, balki oddiy o'sha mana grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha bo'ladimi yoki bo'lmasam bu call centerlar bo'ladimi? Ya'ni turli yo'nalish bo'yicha. Buning uchun bir dasturchi bo'lish, ya'ni bir katta bir dasturlashtirlarni bilish shart degani emas. Misol uchun ingliz tilini
bilsa, kompyuterdan foydalanishni bilsa, u misol uchun ozgina bo'lsa ham o'sha mana raqamli ko'nikma deydi shuni. Ya'ni o'sha raqamli ko'nikmalari bo'lsa, bunda u bemalol hozir, ya'ni 4-5 kamida 4-5 million so'mli oyiga oylik topsa bo'ladigan ish bemalol topib ketyapti. Qo'shimcha qilib ketdi, yana mana hozir siz to'g'ri e'tirof etdingiz, rostdan ham 300 dan ziyod IT markazlar bor-da. Hozir mundoq qarasa ota-onalarga ham juda ham qiyin-da. Ota-onalar ya'ni o'sha farzandlarini IT markazlariga bermoqchi-da, lekin ertaga bu bolam, o'g'lim yoki qizim ish topib ketadimi, yo'qmi? Shu kungacha bizda IT markazlarini bir ko'rsatkichlari qanaqadir tizimlashtirilmagandi. Mana kuni kecha bizda ta'lim boshqarmasi tomonidan shunaqa tizim yaratildiki, endilikda barcha O'zbekistondagi barcha IT markazlarini reytingi o'rnatiladi. Ya'ni nima demoqchiman? Hozir mana aytib o'tdik, ko'p kompaniyalar kelyapti. Biz aytamiz, bizda mana mutaxassislarimiz ko'p davomiz, lekin baribir xorijiy kompaniyalar, rivojlangan kompaniyalar bizga kadrlarni yetishtirib beringlar. Bizga yetmayapti, deyapti. Hozirgi kunda 11 nafar yoshlar Amerika, Kanada, Ispaniya, Fransiyaga aynan sun'iy intellekt bo'yicha tahsil olishga El yurt umid fondi orqali ketishgan. Va hozir ham siz aytganingiz, Google'da ishlaydigan yoshlarimiz ham bor, boshqa Meta kompaniyasi, katta gigant kompaniyada ishlaydigan yoshlarimiz ham bor, lekin ular bizga xohlaganchalik ko'p emas. Lekin keyinchalik biz shu yoshlarimizni ko'paytirish orqali bu narsa tabiiy o'sish ham mumkin-da. Ya'ni bizda IT bilan dasturchilar, freelancerlar orqali o'sha chet el kompaniyalariga ishlashi mumkin. Biz buni hattoki bilmasligimiz ham mumkin, lekin ular o'ziga shu portfolio yasab olgandan keyin, o'zini backgroundini yasab olgandan keyin ular kuchli mutaxassisga aylanib, keyinchalik undan ham kuchliroq kompaniyalarga ishga kirib, O'zbekiston mavqeini oshirishi mumkin. Va bu orqali o'sha xorijiy rivojlangan davlatlar ham O'zbekiston haqida fikr ijobiy tarafga o'zgarib, o'zini fokusini ko'proq O'zbekistonga qaratadi. Biz bolalarimizni sport maktabiga beramiz yoshligidan, garchi sportchi bo'lishi shart emas u. Yoki har bir musiqa maktabiga borayotgan bola Mozart bo'lishi yoki Beethoven bo'lishi yoki Abduhoshim Ismoilov bo'lishi ham shart emas. Shunchaki uni dunyoqarashi umuman o'sishi uchun, fikr doirasi kengayishi uchun shu ishlarni qilamiz. IT yo'nalishida bolalarimizni, farzandlarimizni ham xuddi shu maqsadda o'qitishimiz kerakmi? Yo'q, IT sohasiga faqat IT-chnik bo'lish uchun kirish kerak. Men o'ylaymanki, endi IT-ni o'qiydigan har bitta talaba ham dasturchi bo'la olmaydi, chunki bu yerda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Har bitta odam ham bu narsani olib keta olmasligi mumkin. Lekin o'ziga hard skill'larni rivojlantirish uchun, mantiqiy fikrlashni rivojlantirish uchun men o'ylaymanki, agar o'rganadigan bo'lsa, bu zarar qilmaydi. O'zini sinab ko'rishi mumkin bu sohada. Agar olib keta olsa, bu juda ham qiziq soha va aytganingizdek yuqori daromadli, yuqori haq to'lanuvchi soha hisoblanadi. Siz qanaqa bir savolingiz bo'lsa, javob olmoqchi bo'lsangiz, ikkita eng zo'r o'qituvchi shu Google Meet bo'ladi. Shu Google Meet orqali ya'ni shu hardware, software'ni o'rganganman. Esimda bor, yoz paytida odam nafta bazasi bor edi. Nafta bazasida men konduktor bo'lib ishlardim. Nimaga? Chunki ichki muammoni pastdan bilgim kelardi. Bilasiz, men qizig'i nima? O'sha payt ishlab yurgan paytimda esa muammo bor edi. Ya'ni hamma shoferlar, konduktorlar esa o'sha naqd yig'ayotganda esa bir qanchasi miqdor insonlar 100% cashni, ya'ni o'sha naqd pulni topshirmas edi va o'sha muammoni yechish uchun men odamga taklif berdim. Keling, men ideya bor, g'oya bor, mana shu bir qurilma yaratamiz, qurilma esa odam sonini saniydi avtobusda va sizda statistika bo'ladi. O'sha statistikaga qarab turib, siz bilasiz, kim aldayapti, kim aldamayapti, shu muammo nechamiz degan taklif berganman. Birinchi qilgan bir IT produktimiz bu hardware bo'lgan. Biz uni esa ichkari shu avtobusning ichiga qo'yardik-da, u odamlar sonini sanayardi. Ya'ni 70%, 80% aniqlik bilan ishlagan, lekin bir statistika bo'lishga zo'r instrument. Bir 15-20 ta avtobus boshida qo'ydik, undan keyin esa qolgan avtobazalar to'xtamadi. Sen telefon qilish boshladi. Bizga ham qo'yib ketguni ham qo'yganda Ivrodlarga chiqib, buni butun O'zbekiston bo'yicha qo'yish boshladik. Har bir qotgan ishini maksimum qilish. Men hozir aytayotgan narsam juda oddiy narsa. Bunaqa qanaqadir bir vau, sekret degan, sekretni so'z degan narsa emas, juda oddiy narsa. Lekin agar shu oddiy narsani biz haqiqatan qilsak, kelajakni yaxshi tomonga o'zgartirishimiz mumkin. Pulni topish mumkin, yo'qotish mumkin. Lekin vaqtni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Eng shu muhim narsa shu. O'shaning uchun hamma 24 soat. Boymi, kambag'almi 24 soat. Agar shu 24 soatdan maksimum unumli foydalansak, har bir hayotimizni, o'shanda qo'ygan maqsadlarga erishishimiz mumkin. Maqsadim faqat shu.
mental arifmetika chalik trendga chiqara olamizmi biz shu haligini? Chiqarish shart. Chiqara olamiz emas, chiqarish shart. Chunki 10 yil hozir bu yerda tursa, mana 1 yil oldin paydo bo'lgan texnologiyalar, sun'iy intellekt bo'yicha hozir ko'p narsani ya'ni o'rnatyapti, ya'ni hojat qolmayapti bunga. Misol uchun ChatGPT degan texnologiya chiqib keldi-da. Ya'ni siz unga savol berasiz, boshqa qilasiz, sizga kerak bo'lsa o'sha essellarni yozib beradi yo bir qanaqadir katta matnlarni yozib berishi mumkin. Ya'ni yoki bo'lmasam kechagina mana katta summitda bitta kompaniyani Nvidia kompaniyasining prezidenti aytdiki, ya'ni ertangi bu dasturlash tili bu ingliz tili bo'ladi va har bitta bola, har bitta inson 10 yildan keyin dasturlashni bilish shart degan bir g'oyani ilgari surdi. Nimaga bu narsani aytdi? Ya'ni biz ko'ramizki, hozirgi kunda texnologiya trendlar shunaqa tez rivojlanib, o'zgarib ketyaptiki, ayniqsa IT-ga qarab ketyapti. Ya'ni bir ularni umumiy biz hamma sohani olib qaraydigan bo'lsa, hozir nima sohani olib qaramasiz, IT-siz umuman tasavvur qilib bo'lmaydi. Demak, bu tendensiya davom etadi, buni to'xtamaydi. Va mana hozir mana hamkasblarim aytayotgandek, dasturchi bo'lish shart emas. Ya'ni misol uchun o'sha doktor IT-ni biladi, yoki masalan injener, muhandis IT-ni biladi, arxitektor IT-ni biladi. Bugun ko'chada bizning mashinamiz to'xtatayotgan inspektor ham IT. Qo'lida planshet bor. Ana suvni dambasini ochib yopayotgan murabbi ham qo'lida planshetda bor. Planshetda bor, tizim bor. Davlat anaqa dala yo'llarda rels o'zgarishi kerak, poyezdni rels o'zgarishi kerak, bu ham avtomat. Na keyin mana endi anaqa bo'lsa ham aytaman, yaqinda teleboshlovchilar ham masala bo'lib qoladi. Chunki mana sun'iy intellekt rivojlanib, Koreyada, Hindistonda anu axborotni o'qib beradigan qism bor, men tokshovlar aytmayman, axborotni o'qib beradigan informatsion joriy etilish boshlandi. U joriy etildi, ya'ni sun'iy intellekt butun tizimni, butun tekstni masalan ijobiy informatsiya bo'lsa kulib, agar anaqa bo'lsa sal xomrayib yoki sal xafa bo'lib o'qib beryapti, hamma mimikalari bilan qilindi. Ya'ni ertaga bu oylik so'ramaydi. Oylik so'ramaydi. Bolam boshidan olishim kerak. Kechasi 12 da ham birda ham turib o'qib beraveradi hamma narsa. O'tiraveradi studiyada. Mening ismim Alomatdim. Shu darajagacha kirib bordi. Mashhurlarning ovozidan foydalanish, fotosuratni qalbakilashtirish yoki ayrim davlatlardagi robot hamshiralar, haydovchisiz transport vositalari, bularning barchasi sun'iy intellekt orqali bajariladi. Sun'iy intellekt insonlar tomonidan yaratilgan, insonlar kabi fikrlovchi dasturiy ta'minot desa mablag'i bo'lmaydi, ya'ni neyron tarmoqlar. Uch turga bo'linadi, ya'ni kuchsiz sun'iy intellekt, kuchli sun'iy intellekt hamda super sun'iy intellektlarga bo'linadi. Vaqt, mablag', katta ishchi kuchi talab etiladigan tarixiy kinofilmlarni suratga olish oson emas. Masalan, Temur tuzuklari asarini sahnalashtirish jarayonlarini sun'iy intellekt ixtiyoriga topshirilsa, qanday o'zgarishlar bo'lishi mumkin? Midjourney bilan yoki boshqa neyron tarmoqqa bo'ladimi, agar kiritadigan bo'lsak, buni generatsiya qilib turib, 1 soat bo'ladimi yoki yarim soat bo'ladimi, bitta film yaratishi mumkin yoki rolik yaratishimiz mumkin. Bu ham mablag'ni, jamoani, vaqtini ancha yengil latgan bo'ladi. Aqlli kompyuter murakkab matematik masalalarni yechishda ko'mak berishi yaxshi albatta, biroq muntazam foydalanish oqibatlari haqida o'ylab ko'rganmisiz? GPT yoki boshqa sun'iy intellektlar tom orqali o'quvchilarimiz hozirgi kunda ularga masalani beryapti, masalaning javobini sekundlarda o'zi sun'iy intellekt topib beryapti. Bu fikrlashishga juda katta ta'sir qiladi. Ya'ni fikrlashimizni juda ham pastga tushirib olish ehtimoli yaratiladi. Tasavvur qiling, shahrimizning ba'zi bir restoranlarida robotlar, ba'zilarida esa insonlar xizmat ko'rsatadi. Xo'sh, siz qay biriga kirgan bo'lar edingiz? O'z-o'zidan siz sun'iy intellekt robot xizmat qilib turgan joyga kirishni xohlaysiz. U ham qiziq, sizga robot xizmat qilib turgani tezlik jihatidan sizdan klientdan ma'lumotni oldi. Sirasi ma'lumotlar bazasiga yetkazishi mumkin. Mutaxassislar yaqin 20 yil ichida super intellektning 3-chi bosqichi, ya'ni super intellekt davri hayotimizga kirib kelsa, muhim qarorlarni o'zimiz emas, robotlar qabul qilishini aytdi. Ushbu vaziyat yuzaga kelmasligi uchun insonlar ilm olishdan va yangiliklarni o'rganishdan to'xtamasligi lozim. Sun'iy intellekt mavzusi bu juda ham qiziqarli mavzu, lekin o'z o'rnida xavotir olsa bo'ladigan, ham bahslashish mumkin bo'lgan mavzu. Hozir ko'pgina kasblar sun'iy intellekt natijasida yo'qolib ketish
arafasida turganini juda butun dunyo e'tirof etyapti. IT mutaxassislarni o'ziga ham xavf solyapti sun intellekt. Ya'ni bu IT mutaxassisi kim? Grafik dizayner, uni sun intellekt qila oladi. IT mutaxassisi kim? Bu sayt yaratuvchi, uni sun intellekt qila oladi. Baribir sun intellekt bu oxirgi nuqtani qo'yuvchi omil emas. Oxirgi nuqta baribir inson tomonidan qo'yiladi. Bu insonni o'rnini bosuvchi emas. Albatta qaysidir sohalarda inson o'rnini bosadi. Bu yaqin orada kerak bo'lsa, o'zi olib borib dostavkani o'zi olib borib beruvchi dronlar paydo bo'ladi. Xitoyda bu narsa уже yo'lga qo'yilgan tabiiy hol deb qaralyapti. Lekin bu asosiy maqsad insonning o'rnini bosish emas, insonga ko'maklashishi kerak. Misol uchun meditsina sohasini oladigan bo'lsak, COVID paytida hamma uyda o'tirib qoldi, COVID bilan kasallanganlar soni keskin oshib ketib qoldi va ularni o'pkasini tomografiya deydim, tomografiya qilishga bo'lgan talab oshdi. Va bunda doktorlarning ishi birdan oshib ketib qolib, bu yuqori navbatlarni keltirib chiqardi va kerak bo'lsa bu sohada ma'lum bir nima deydi, muammolarni keltirib chiqardi. Lekin sun'iy intellekt bu inson o'sha insonning o'rniga tomografiyani qiladi va analizini, xulosasini doktorga taqdim etadi. Oxirgi nuqta baribir doktor tomonidan qo'yilinadi. Ya'ni bu keyinchalik hattoki ishchi o'rinlarini qisqartirsa ham, o'sha sohada o'zini sohasida faoliyat yuritadigan malakali mutaxassislarni qolishiga sababchi bo'ladi va dasturchilar haqida ham aytib o'tdingiz. To'g'ri, dasturchilarga ham bu ma'lum bir xavflarni keltirib chiqardi. Keyinchalik junior dasturchilar deymiz, ya'ni o'z faoliyatini endi boshlayotgan dasturchilar, ularga talab hozir ham kamayib ketmoqda. Chunki ChatGPT chiqqan bo'lsa, ChatGPTning 4-chi versiyasi chiqdi va hozir ChatGPT 4-chi versiyasi junior dasturchi qila oladigan ishini bemalol bajara olmoqda. Va hozirni o'zida aytish mumkinki, middle hamda senior darajasidagi dasturchilar qolmoqda, lekin aytib o'tganimdek, biz rivojlanishni to'xtatib qola olmaymiz. 2-3 ta insonning fikrini eshitib, bu bizga xohlaymiz ham yo'qmi? Sun'iy intellekt rivojlanaveradi. O'z paytida internet ham chiqqanida internetga ham insonlar bir qo'rqinchli narsa deb qarashgan, lekin hozirgi kunda internetsiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Shundoq ekan, men o'ylaymanki, sun'iy intellektni rivojlanishini to'xtata olmaganimizdan keyin bu narsaga moslashgan holda sun'iy intellekt bizga insonlarga yaratib beradigan foydali taraflarni olishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni kelajakda biz sun'iy intellektga kasbimizni, rizqimizni, tirikchiligimizni berib qo'ymasligimiz uchun uni boshqarish ilmini o'rganishimiz kerak. IT va ayollar. Bu mavzu bugun qanchalik dolzarb? Ayollarimizni IT ga o'rgatishimiz bizga qanday natijalar beradi va bugungi kunda holat qanday? Ayollarning ulushi qay darajada IT sohasining rivojiga? O'zi aslida rivojlangan davlatlarda IT da ayollar yoki ayollar uchun IT degan tushuncha o'zi noto'g'ri-da. Men masalan bunga ozgina qarshiligim bor, chunki ayolmi, erkakmi, u mutaxassis sifatida qaralish kerak. Hozirgi kunda IT sohasiga ayollarni jalb qilishda bir qancha loyihalar, bir qancha tadbirlarni o'tkazib kelyapmiz, lekin baribir shunda ham tafovut juda ham katta. Qancha qismi? 10 tadan nechtasi qizlar? Universitetda mana 10 yil bo'ldi ochilganiga. Boshida qizlar IT ga kelyotgan, IT yo'nalishida biz o'qitamiz. Qizlar soni 10% dan kam edi. Hozir kun kelib, umuman talaba qizlarining soni 30%ga yaqinlashib qoldi hozir. Mana sizga bitta son. Keyin IT dagi umuman IT dagi ayollarning foizi 25%, lekin bunga call centerda, call markazida ishlaydigan ayollar ham kiradi. Ya'ni o'sha biz xohlagan darajada hali rivojlanmagan ayollarning orasida, chunki har bitta narsada boxabar bo'lmasa, agar mana shu imkoniyatlar borligidan yoki IT sohasi ayollarga juda ham keng boy etganingizdek, masalan bir ma'lum vaqt ayol kishi uyda o'sha farzand tarbiyasi bilan uyda o'tirishiga to'g'ri keladi. Baribir o'sha onlayn ishlarni bajarishda IT sohasi uni imkoniyatlarini kengaytiradi. Keyin IT umuman kompyuter savodxonligini oshirsa, u har bitta qiz deylik, ayol deylik, u mehnat bozorida o'zini qiymatini oshiradi. To'sqinliklar ko'p. Xotin-qizlarni IT sohasiga jalb qilishda bu o'sha stereotiplar, boya aytib o'tganimdek o'sha oiladagi gaplar. Biz shunaqa xulosaga keldikki, ko'proq ota-onalarga biz IT sohasidagi imkoniyatlar to'g'risida xabar berishimiz kerak ekan, chunki bizda jamiyatimizda shunaqa
shunaqa narsa bor. Qizlarni kasb tanlashida o'sha ota-onalar ham ozgina rol o'ynab qo'yadi. Ozgina emas, yaxshigina o'ynashadi. Yaqinda prezidentimiz Zulfiya mukofotida IT-chilarni ham taqdirlash to'g'risidagi farmonni imzoladilar. Bu o'z o'rinda o'sha IT sohasini qizlarni orasida kengaytirishga yordam beradi. Men Berziyeva Jalolaxon, 23 yoshdaman. Inha universitetini bitiruvchisiman. Computer Science and Engineering fakultetini tamomlaganman. Hozirda shu sohada faoliyat olib boraman. Biz 3 qiz farzand oilasida katta bo'lganman va eng kenjasiman. Shunda opalarim men uchun har doim primer bo'lishardi. Ular men idealim, oyim men idealim bo'lishardi. Ular har doim nimagadir harakat qilishar, talpinishar, o'qishga, ilmga, fanga. Men ham shunga qarab ulardan namuna olib katta bo'lganman. Ota-onam 4 kishi bilan Brey universitetiga qabul qilinganman. Keyin o'sha o'qish boshlanganida IT maniki emas, menimcha bu IT nima o'zi? Menga qanchalik to'g'ri keladi? Bu IT da qizlar rivojlanmaydi. Uncha tushunmaydi IT ni qizlar. Bu qizlarni ishi emas degan stereotip bo'lgan. IT ga juda ham yaqin kirib kelganman. Babr teoriyasini o'qidingiz, bilimingiz bor, lekin uni hali ishlatib ko'rmaguningizgacha bilmaysiz. Birinchi o'sha proyektimiz eng qiziqarli proyekt Matinus bo'lgan. Hozir ham ishlaydi u platforma. Bemalol foydalansa bo'ladi va qancha ko'p dokumentatsiya bo'lsa, bexato uni lotin tiliga o'girib beradi. IT da nimasi yaxshi? Bu narsani qilasiz, rezultati chiqadi, u уже ommaga tarqalib, hamma ishlatayotgan paytda u долговечный мотивация bo'ladi sizga. Baribir ertaga u sohada ishlash ishlamasligidan qat'iy nazar, uning o'rgangani o'sha bo'y aytganimizdek foyda bo'ladi. Farzandlarini o'sha ko'nikmalar asosida shakllantiradi, kiber gigiyena tushunchalari asosida o'sha o'zining turmushini, hayot tarzini qurishi uchun baribir foyda bo'ladi har qanaqasiga. Har qanaqa mavzuda tanganing ikki tomoni bo'lganidek, har qanaqa islohotning ham ikki tomoni bor. Qars ikki qo'ldan chiqadi deganlaridek, bir tomonda turgan islohotning tashabbuskori, ikkinchi tomonda turgan jamoatchilik birgalikda o'zaro bahamjihat kelishgan holda, jipslashgan holda harakat qiladigan bo'lsa, albatta islohotlardan ko'zlangan natijaga erishiladi. Informatsion texnologiyalar, IT, sun'iy intellekt bilan uyg'un shaklda hayot tarzingizni tashkil qilsangiz, bundan faqat va faqat yutasiz. Hech bo'lmaganda shaxsiy rivojlanishingiz o'sadi va siz bu bilan shaxsiy rivojlanish orqali jamiyat deyarli barcha sohalari rivojlanishiga hissa qo'shgan bo'lasiz, balki o'zingiz bilmagan holda. Gapiring talk show'sida bugunga yetadi va bir kun hammasi albatta yaxshi bo'ladi, bunga ishonamiz. Faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Sal qolsa esimdan chiqa yozibdi. Ota-onalarga alohida tavsiyamiz bor. Farzandlaringizni albatta ingliz tili kurslariga bering va bu informatsion texnologiyalarni o'rganish uchun siz tomoningizdan qo'yilgan birinchi qadam hisoblanadi. Farzandingiz kelajakda ko'p pul topib farovon hayotini kechirishini xohlasangiz, albatta ingliz tilini o'rganishi kerak. Barchangizga rahmat. Kelganingiz uchun tashakkur.